Axborot dasturi davom etadi. Baraka Market yaqindagina faoliyat boshlagan savdo tarmog'i do'konlari mahsulotlar xilma-xilligi, narxlarning maqbulligi bilan qisqa muddatda xaridorlar e'tiboriga tushdi. Uy yaqinidagi qulay do'kon tamoyili asosida tashkil etilgan mazkur tizim Asia Alliance Bank tomonidan moliyalashtirilyapti. Bugunga qadar 50 ta do'kon ishga tushirilgan bo'lib, tez orada respublikamiz bo'ylab tarmoqni yanada kengaytirish maqsad qilingan. Mazkur loyiha haqida batafsil navbatdagi lavhamizda tanishasiz. Baraka Market yangi brand uy yaqinidagi qulay do'kon tamoyili asosida tashkil etilgani bois qisqa muddatda o'z mijozlarini topib ham ulgurdi. Loyiha tez fursatda Asia Alliance Bank e'tiborini tortdi va hozirda Baraka Market Asia Alliance Bank tomonidan qo'llab-quvvatlanmoqda. Ushbu loyihani moliyalashtirishning umumiy miqdori 10 millionlab dollarni tashkil etadi. 2020-yilning oktyabrdan boshlab loyihaning ilk bosqichi moliyalashtirildi. Uning bir qismini Asia Alliance Bank tomonidan ajratilgan kredit mablag'lari tashkil etdi. Kredit mablag'lari dastlabki 50 ta do'konning ishlashi uchun zarur bo'lgan ofis jihozlari va dasturiy ta'minotlar sotib olinishiga sarflandi. Men asosan shu yerdan xarid qilaman. Mahsulotlar juda ham sifatli, arzon boshqa magazinlarga qaraganda. Baraka Market chekana savdo tarmog'ida 2021-yil oxiriga qadar do'konlar sonini 400 tagacha yetkazish va buning natijasida 1750 ta yangi ish o'rinlari yaratish ko'zda tutilgan. Asia Alliance Bankning bozor strategiyasi nafaqat bank xizmatlari turlarini faol ravishda kengaytirish va xizmat ko'rsatish sifatini oshirishga, balki iqtisodiyotning turli sohalarida istiqbolli loyihalarni moliyalashtirish hajmini oshirishga qaratilgan.